شادخان کودکتان کی گنز دنکین دو خلاصه دو خونا منش عفیشان کود گنز دنکین شون دو خونا اونگه بودلس دو خودی بیا قدر کود کتو دست دلنیسی دلنیسی اخرا بکر کلو دست شون دو کسیس دو خلاصه مجا گیم فیلم از گی گلست شون دی گلب دو خودی فقط جوده چپ که بر لاسس یکی گل گن جول بود شوند چپ که کی تا بر از نگیل اونگی کتی خانی من حالا ایت کن جویم بیا س اونگی بر لی میسوم نه چپ تومان گفتن دو بر لاس مانچ اساسی جول بلن کیلو لاس داخل است کی تو رو بیا که بر لاسس هازو یه نه بودم نه ایت هم هم یه نشیدن ویدیو باش لند آشی یول وایل اکثر کیلو راست یول دنگی دیدم 500 متر چیکار داشت خلاص یادت شد خانم اوجا گنس فیلم هست کوچیلیک یعنی کدیت کن لگو بالدن اگه گرفت میز بلش شد ولی کسی تشب کویم است لگ دنگ کن آلمان میگه چیله باش اساس یول بیل کیلو راست لگو خلاص یکی زیل میتن من باش لگو گذاره خلاص محله باش لگو گذاره چی محله لر سیز ماشین جو چپ که یول گیره بودم اون گیز 10 گه بودی لاس بیاکا 10 دومان گه ماش تردن 10 دومان گه دیگر اساس ماشی یول تو اونا اونجا چپ که بودی لگی یول بود بی بیت یول چیکی این کل کل نداد تو خلاص ماشی یول بایل هر کسیز اون چی از باس بودن سی تو لانس ماشین داشتن آقای بیاکا بودی لسیز اکیه او ماشین تو گنج جایده فیلم اجولش کن با خلاصه من اشی ماشین اتولیگن جوای ده فیلم اشیت ده چیلپ بیم اوه این تابیشان رو پیگیر میکنه بودی اسمش نمیگی اپلاس اگر کل نو داده من اشی خواجه کن فیلم ها برام اشی چیکار باید کن آه پنی کل است دی بروزیس فیلم گیت کلیس سخت خواهد کرد نزد کشوران داخل است. ویژین دبی خود خالدیم که لخ داخل است. از شهر خانه خواهد کرد فیلم استن چکارن چکارن دیگه اینکه بکلار مزگی من ابرون داخل است شهر خانه ماست. اش یول دن کدک کلیش لرن پون شیم بیا خیلیم کودیلر اش کلی است. لیکن بگم خواهد کرد از از لری نیک ایلوس خانم نیک بگم از بی خواهد کرد شیت دلر وزو بله سعیم سپت دادم از بیکم آلدم فقط اون لاین سال داده وزو ویدیو گشتم است لذت که امروز چکش دادند آنجا که من وزو سفر دلر ایلوس خانم سفر دلر همه وق از بیک آنجا که مزده خوب کیت کن همه گی السلام علیکم سانجر بیک بسکن اخترم اطلاعات نشلره من بگم هفتنی خودم ازی اکیو گلر هفتنی جمعه گونه همه گی جمعه ایام مبارک باشون یکیم اکنچی نویابر اکیم یکیم دوتنچیل بس بس انجام ولایت که چی دست فرمان دادن قبلا انجام ولایت شهر خان تو من دولن محل است همیز خواهد گنج فیلم من اکی گمیز خواز مولا تشکر گفت چه همیز جان مولا یه بیشیب دم نال یابد خیصد بده دی یابد خلاص لیکن یه بیشی لاده مولا ایت دم بل سیز بولاد اون آقایی تو دیشته نومولا دیگر اینجا از خویانس خویل دیگر نومولا واتساپ تلگرام با اون لاین سالون هم خلیش هست دخالسه کل اوراسلا لکسیلان تلگرام کانال از باس انجام بیک از دو نام دنگن اوتو آب نو قصیلا خواهی که انسیویم ما از لکسیاسون خوب کنیم لکسیا ولی کیش لازم کن از بیک از سلام دنگن یکی دنگ کوسه تو آدمی نوزیا خواهی که یخشم سر سلام چرچه می زود خاله سلام خاله حماسیه چرچه می اسند دوستم زود خاله اوزیس رحمت الله گشت چرچه می اسند دوستم خواهی که من یخشم ها یخش الله گشت بله خواهی که بیت نشتی نی سانه حاضر بیت دوستم که برای آقای دو حاضر یکی من سکسیم اوت استقال اوت استقال دمانم اوت استه ها نارا ساتکن نارا عجلت پویامس انگوسلا بار بر ماشته بار بیرو واردی اونا. سلاد خریدی لب لام من برین چون اند مالگی تو باد یخش بیرسلا خواج آجای که تغییر گه ازیگه ایملا من اخو بودیس. خواز خلی ایملا من. ما ویدیو لاریم بار کوشات من پویامه ویدیو لارنا. مایل کنم سیس کوشات من کوری. هانا. 1539 دا. 1539. آها. یاشو یکل دیک ویتامین من اخو پویدیک. بود من. من دوست پولی داخل است. چی دیگه شی؟ خوراکیم از شیتکی نیست. خوراکیم شیتتا شیتتا. چی دیگه شی؟ اوزلردن تو دکترلر بود خوراکیم از نمادید. خلاص پولی یه اینجیل مال داشتن خنگ ایتوبال بن قرار شده.
o'zlari ham shunaqa insonlar. Hurmatli akalar, mollarni hozir tashqariga olib chiqamiz. Yorug'da tashqariga boshlaymiz. Hoji aka bo'laveradimi? Bo'ldi, bo'ldi. Ketdingmi hoji aka? Bo'laveradi aka. Ketdik. Bo'laveradi. Endi boshiga qo'yib o'raman. Hozir bitta narsa o'lib qoldi. Bo'ldi, aka. Bo'laveradimi? Bo'ladi. Qora aka, hozir aytgan narsangizni, hozir menga aytib berdingiz-ku. Xalqimizga bitta aytib bersangiz. Ha, Sanjarbek aka, bizga biz ko'proq xalq bilan ishlaganimiz uchun shunaqa bir holat bo'layaptiki. Doktor dedi, bu hayvonlarda olib kelganimizdan keyin pitlash holatlari, parazitlarda rivojlanish holatlari kuchli deb aytyapti. Lekin buni bir asosiy bir sabab bor. Misol uchun biz bu hayvonlarimizni Rossiyadan yoki qo'shni Qozog'iston mamlakatlaridan, Yevropadan olib kelamiz. Yevropani harorati bizga nisbatan ancha sovuq bo'ladi. Sovuq haroratda parazitlarning rivojlanishi qiyin bo'ladi. Xususan shu teri usti parazitlari, kanalar yoki hayvonlarimizdagi bor bitlarda. Ularni bu yerga olib kelganimizdan keyin harorat bir muncha pasayadi, ya'ni iliydi. Unda parazitlar rivojlanish uchun ma'lum bir sharoit yaratiladi. Bizning qo'limizdan aholi misol uchun xaridorlar keladida 4ta yoki 2ta yoki 5ta 10ta shunaqa holatda olib ketib, ularni hozirgi sharoitda, misol uchun bugun 22 noyabr bo'ladigan bo'lsa, xonadonlarga olib borib o'ralgan molxonalar yoki naves issiq joylarga olib kiradi. Shuni hisobidan ulardagi parazitlar, teri usti parazitlari yaxshi rivojlanadida, bo'ynalarga tepish, bo'ynalarini go'ng qilish holatlari, axlat qilish holatlari, qichishish yoki junlarini to'kilish holatlari kuzatiladi. Asosiy sababi shunda. Albatta, hayvonni oldingizmi? Biz misol uchun bularga vitamin qildik, oqsil kasalligiga emladik. Sizlar olib boringlar, 2 marotaba Ivermek yoki Ivermektin preparatini inyeksiya qilinglar. Inshaalloh sizlar ko'zlagan maqsadga yetasizlar. Tashqi parazitga ham ichki ham tashqi parazitlarga qarshi juda ham effekt kuchli. Keyin onovchi biz dorini reklama qilmoqchi emasmiz. Bitta narsa, albendi suyuqi bor-ku, seropi. Albendi suyuqi ham albatta effekti yaxshi. Uni ham vesiga qarab turib 2 mahal ichilish kerak-ku. 2 marta. 2 marta. 3 kun oralatib 2 marta ichkizsa, misol uchun Ivermektin preparatini qo'llaganimizda u organizmga so'rilib, qon orqali organizmda sirkulyatsiya bo'ladida. Ham ichki, ham tashqi parazitlarni yo'q qilishga yordam beradi. Endi albendi, albendazol, albend tarkibli preparatlarni qulayligi shundan iboratki, unda bevosita organizmdagi toshni ichkizganimizda o'pka qurtlari, oshqozon, jigar shu kabi qurtlarni oladi. Ya'ni biz organizmga kiritayotgan albendazol yoki albenimiz to'g'ridan-to'g'ri shu parazitlarni o'ziga yetib boradi. Shuni hisobidan effekti kuchli. Ha, bo'ldi, rahmat qodaga. Maslahat uchun rahmat sizga. Bu biz yana dorilarni reklama qilganimiz yo'q sizga. Nima deydi? Maslahat, to'g'rimi? Albatta, albatta. Bu xolis maslahat. Bu hayvonlarni olgan insonlar bu bizdan oladimi, boshqadan oladimi, o'zini qo'lidagi hayvoni bo'ladimi? Bularni bilsin, inshaalloh manfaat ko'rsin. Xolasa boshqa dorini ishlatdim. Xolasa boshqa dori ishlatdim. To'ppa-to'g'ri. Men chunki nimanidir reklama qilsam, sen faqat reklama qilyapsan deyshatdi, nega sizlar bor? O'shanga aytib ketyapman aka. Xolaga rahmat. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Maslahat uchun. Vijing bu yoq. Qani bismillah rahmon rahim. Ketdi. Haqiqiy pilminolardan kelar. Haqiqiy pilminni hayvonlardan olaman degan ko'klarimiz bo'lsa, kelib tanlab olib ketilaveradi. Turishni qarang aka. Jonivor qilaysan. Bu yoqqa endi. Limuzinlar ham bor yana modoysida. Shu. Chiqishga qiynalishyapti ular bitta. Endi chiqib kelyapti ular mollar. Endi chiqib kelyapti. Ana shu yerda gol dorisini olib boshqa qiladi. Doktorxonalar qo'yishgan hojagimlar. Sharoitlar zo'r qo'yishgan. Bemalol. Doktor kelgan doktor ham qiynalmaydi. Ammo u doktor kelib, ponni nimalarni qilibdi, emlimalarni qilibdi, boshqasini qilibdi, nazoratdan o'tkazgan. Demak, sotuvga tayyor. Xudo xolosa. Mana shu fermaga kelganimdan beri necha yil, g'itita 1 yil bo'lib qoldi hoji aka? 1 yil bo'ldi, xudo xolosa. Bir marta ham albatta tushmaganda, sizlar tushinglardan. Tushmasinlar. Tushmasin. Moli yemayapti yoki bundan oqdi, kasal bo'ldi degan insonni ko'rmadim. Mana shu hoji aganing fermasidan bir marta ham albatta tushmagan. Shunisiga xursandmanki, mana ko'ryapsizlar, xudo xolosa bundan keyin bo'lmasin. Sanjarbek, biz misol shamollab qolsa ham o'rta aytamiz, hech bir rasvot qilgan bo'lsa, kartasini tashlab beramiz deb aytiladi. To'g'ri? Lekin kartasini tashlab beramiz, misol rasvot qildim desa, rasvotini beramiz ekan. Endi bo'ladi, ba'zi mashina ochiqda keladi, boshqa qilar, shamollashib ular boshqa bo'ladi. Yo'ldan kelyapti, endi iloji yo'qda uni. Albatta. Do'stlar, xudo xolosa mollarimiz pilminnoy. Aha. Orqa oldi ketdi, chiroyli, xudo xolosa. Loyim. Abdullaga ovozi chiqmayapti aka. Yaxshimisiz? Zo'r aka. Rahmat. Abdulla tushib aylantirib berasizlarmi oldi? Sekin aylantirib berasizlar endi bu mollar xudo xolosa.
Kettik. Şa canı valla. Sivir yenge daha olası. Vicin hullas. Ha canı valla. İtler zor iken deyken. Şa. Yorva degen joyga keladi. Ularni ham qarang aka. Ana omonlar qarang endi aka. Xolosa. Haqiqat film fermadan omonlar aka. Filmin noy, yebichi alo. Xullas. Bitta joyga dom bo'lsa bo'ldi-da. Loy bo'lsin. Mana shu yerda qamab olaylikmi, ha? Nima deysizlar? Bo'laradi aka. Bitta urib olamiz, xolosa. Qonlar chiqqan, qarang yana ular. Kecha kelishim kerak edi asl xurmodagiga, kecha kela olmay qoldim. Mana bugun ham uje qorong'ida, pashti shomdan oldiroq tamiz. Endi nasib qilgan bo'ladi, to'g'rimi? Xurmodagiga ko'lar. O'zi asl kecha kelishim kerak edi, mana bugunga nasib qilgan ekan. Ketaveramiz sekin. Aylantirib ko'rsatib yuraveramiz. Sanjabek odam xolasi dushanba kuni yana dokumentimiz chiqyapti karantindan. Aha. Inshaalloh yangi haftaga katta partiyalarimiz o'tadi. Alloh nasib qilsa. Abdulga ketib qolmasin. Bo'l. Qo'sodi. Qora qarab ol. Ketma shitta qamoq olaylik mollarni. Kecha ko'rsatamiz. Dushanba kuni yana yangi patrul keladi. Ha, dushanba, seshanba, chorshanba yetib keladi xolos ular. Xolos. Abdullaga qaytaravering. Ketib qolmasin. Mana shu yerda o'zida. Joy kattada betdi. Qarang o'zingizdan ko'rsatib qo'yaman endi, xafa bo'lmaysiz. Yana bir bor. Assalomu alaykum. Assalomu. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat, charchamang. Qarang, mollar fondi ko'rikdan o'tkizdingiz. Albatta, hayvonlarimizga ularga dam olish uchun maxsus pauza berildi. Aha. Yaxshilab dam olib charchoqlar chiqqandan keyin immunitetini ko'targan, ishtahasini ochgani preparatlar qo'lladik va oqsil kasalligiga qarshi vaksinatsiya ishlari olib borildi. Ponni, hammasi. Eng muhimi o'sha, to'ppa-to'g'ri. Rahmat xodaga. Xudo xolasa sotuvga tayyor mollar. Bundan buyog'iga nima deydi? Kasallik, masallik. Xudo xolasa hayvonlarimiz sotuvga tayyor. Har xil yuqumli, yuqumsiz kasalliklar ham inshaalloh ularga qarshi ham preparatlar qo'llanadi. Aka rahmat. Chatsiming. Xodaga. Abdullaga bu yerga qaytib olasiz. Sekin ko'rsatib olasiz. Mana. Xodagamiz o'zlari bilan hali boshidan video olib qo'yishgan ekan Azbek akam. Xudo xolasa mana ko'rsatdik. Jonivorlar. İştahaları zor ekan lekin jonivorlar. İştahaları qonidan bilinib turibdi-da mollar. Ko'rsangiz. Bu nalarda mollar sotilgan, ular ko'rsatib chatmasa. Bular sotilgan ekan u. Tirichlik olishdi-da. Tirichlik olishdi akalarimiz. Angustlar bor, bir mashina berdi aka. Bir mashina baraka bo'pti. O'shaning uchun endi bu mollarni xafa bo'lmaysizlar. Tirichlikka olingan. Ular mol sotishadi, boshqa qilishadi, ko'rsatmay qo'yamiz. Abdulaga qaytaring. Ketib qolmang. Hoji aka, nech pul endi narxlari bo'ladi aka? Aka, narxlari xudo xolasa 11.5 milliondan 5 ta chiqarib beramiz aka. 11.5 milliondanmi? Aha. Aha. Balatini aka 13 million 300 ming so'm savdosi bor aka. Savdosi bor. Qo'yuv suyuqi hammasi bitta joyga ech hoji aka. Qo'yuv suyuq aka 12 karimdan ozgina sunnatiga o'tib beramiz aka. 12 karim milliondan ozgina sunnatiga o'tib beramiz. Xudo xolasa. İnşallah mollar lekin preliminar aka. Aha. Qoni toza xudo xolasa inshaalloh. Qani yurishni qarang aka. Kechiring qoling ularni. U sotilgan aka. Bitta aka sotilgan. U hech bir bermas, daramda gaplashgan. U sotildi aka. Kim mana simental deb olib chiqqan Abdulla simentaldi. Mana mana Usmon ham sotilgan aka shekilli. Bu ham sotilgan-a? Aha. Bo'ldi. Qani aka. Hozir 28 tami shunday 30 tami? 28 ta bo'lishga adashmasam undan tashqari. 28 ta. Xudo xolasa aka. Bo'ldi. Bizda dastavka qanaqa hoji aka? Dastavkamiz vodiy bo'ylab 2 taga bor aka. Vodiy bo'lib 2 taga bor. Vohaga xudo xolasa shu 3-4 kun kutib turadi aka, to'plab chiqarib yuboramiz aka. Bo'ldi. Bitta mashina bo'lgandan keyin xudo xolasa aka, chiqarib yuboramiz aka inshaalloh. Qani? Mollar chochilib ketibdi aka, o'shancha yig'ib oldik. To'g'risini aytganda, mol ko'rsatishimiz kerak-ku, obunachilarimiz ko'rish kerak, nimani olyapti, nimani onlayn savdo qilmoqchi bo'lyapti. Yoki hammasini bitta joyga chaqirishi mumkin, o'sha insonlarga aniq-aniq ko'rsatishimiz kerak. Meni harakatim shunaqa. U uzoqdan to'lab olib qo'yib ketsa bo'laveradi, lekin mollarni ko'rsatishimiz kerak akalarimizga. Ha, jonivorlar, jonivorlar. Azbek aka? Nabay akajon. 12.5 milliondan sunnatiga o'tamiz, shunaqami? Bitta joyga. Xohlasa, vujingda o'tkazib, hammasini o'sha qaytgacha dastavka qilib berasiz? Shu O'zbekiston bo'ylab dastavka qilib beramiz aka, xohlasa. O'zbekiston bo'ylab dastavkasini qilib beriladi. Xohlasa. Hammasi bitta joyga olinadigan bo'lsa, ketdi. O'zbekiston bo'ylab dastavkasi ichida vujingda xullas. Abdulaka chichik itlar bor ham shu tomondan. Hammasi yuzini bizga qarasin. Mana shu to'sib olamiz endi. Chichcha. Ozgina itasangiz bo'ldi, to'sib olamiz o'zimiz. Ma. Bo'ladi ham. Tak. Ma.
Qani, menga qarashchi. Voy jonivorlar. Husni jamoldilardan sizlarda dedi-yu, shunaqa variantiga. To'qol, aksariyat pasti 90% mollarimiz to'qol ekan. Xudo xolasa. Bunajini yo'q, faqat hammasini olsa. Yo'q, hammasini olsa aka. Bo'ldi. Yusham akalarimizga mol bo'ladimi, bo'lmaydimi, video chiqadimi, chiqmaydimi telefon qilaveringlar. Ishlar butadi. Ba'zi paytda video chiqmasdan ham mollar sotib ketayotgan bo'ladi. Mana oxirgi marta qachon suyumka qildik esimda yo'q. Orada suyumka chiqsa ham, chiqmasa ham ketyapti, tirikchilik qolib ketishyapti. Xuddi shunaqangi narsalar keladi. O'shaning uchun xohlagan paytingizda telefon qiling. Mana 33 ga ko'proq telefon qilsangiz, Azbek ham har doim shetda bo'lishadi. Savdoda asosan. Azbek aka sizga rahmat. Bozoringiz bo'lsin. Do'stim, rahmat sizga. Doim chorvangizni barakasini bersin. Xohlasa rahmat do'stim. Hoj akalarga ham salom aytasiz. Rahmat aytib qo'yasiz. Shunchalik zo'r mollar jo'natishibdi. Rahmat. Xohlasa bundan keyin ham inshaalloh xohlasa zo'rlarni olib keling. Hoj aka rahmat. Hurmatli ikkolar, hamma chorvamizga Allohim baraka bersin. Hammamizga ham shunaqa buqlardan boqishlik nasib qilsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammaga rahmat. Yaxshi kunda ko'rishaylik.